Matiz bo'lmaydi. Nimaga? Kira qilolmaysan. Uzog'i доставка. O'zimga haydashga olmoqchiman. Davri o'tdi uni. Tuzataverib esing ketadi. Yaqinda shaharga ham kirgizmay qo'yadi. Spark ol hech bo'lmasa, такой нормальный. Ha, aytgancha kartangda 5000 chiqsa tashavor yo'l kiraga qolmovdi. Spark bo'lmaydi. Nega? Ertaga gaz qo'yging kelib qoladi. Keyin bagaj yo'q bo'ladi. Benzinda yursamchi? Hamma shunaqa deydi. Chaqqandan keyin bilasan bir oy yurib. Undan ko'ra Nexia 3 ol, bagaji bor, maza qilib yurasan. Nexia 3 bo'lmaydi. Nega? Beo'xshovdi. Undan ko'ra Gentra ol. Расход i ko'p emasmi? Katta bola bo'lib yurasan. Такой солидный. Gentra bo'lmaydi. Nega? Расход i ko'p, puliga arzimaydi. Agar gaz qo'ysamchi? Bo'lmaydi, eskicha dizayn. Zamondan qolgan уже. Avtosalondan chiqmayapti ham. Undan ko'ra Cobalt ol, ro'zg'oringga yaraydi. Cobalt bo'lmaydi. Nega? Kira qilmoqchimisan, nimaga olmoqchisan? O'zimga haydashga. Bitta tanishimni Cobalti bor edi. Spark orqasidan yetib oluvdi. Крыло lari karton qog'ozda yirtilib ketdi. Вообще гроб. Иномарка ol, maza qilib haydaysan. Иномарка bo'lmaydi. Nega? Keyin uni qanaqa sotasan? Иномарка olsang 2-3 yilda yarim narxiga sotishingga to'g'ri keladi. Elektrokar bo'lmaydi, sog'liqqa zarar. Qachon hammangga peshtom yuraman. Tavba, odamlarga nima bo'lyapti? Нервный bo'lib qolgan hamma.